Videoni ko'ryapsizmi? Bittadan like, bittadan obuna tugmasini bosib qo'ying. Sizga manfaatli bo'ladigan videolar tayyorlayapmiz, do'stlar. Buni qaranglar, archalarimiz baho beringlar. Bo'ylari 50, 60, 70 gacha bor, do'stlar. Pul arzondan so'raganlarga o'tgan safar video qilganimizda, Xudo xolasa, buni 20% sotilib bo'ldi, do'stlar. Noyabr oyidan katta объем da ko'chirishni boshlaymiz. Hozirdan ulgurib qolinglar. Buni bo'ylari 50, 40, 60, 70 holatga yetib keldi, do'stlar. Dehqondan olib ekaman degan do'stlarga yuborib qo'yamiz. Qozog'istonlik, Qirg'izistonlik, Tojikiston, Turkmanistonlik akalar bormisizlar? Ulgurib qolamiz. Sababi dehqonchilik hammasida yetkazib beramiz, do'stlar. Bu qarang, объем ga bemalol, do'stlar, 5 mingta, 6 mingta archa chiqadi eng kamida. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta murojaat qilaverasizlar. Bo'ylarini qarang. Pastga 91 metrga yaqinlashib qolgan, do'stlar. Olaman, ekaman desa, shunaqalardan ekin, tozasidan ekin, do'stlar. Sog' bo'linglar, videoga like bosib, albatta obuna bo'lishni unutmanglar, do'stlar. Mehnatlarga bir qator like bosib, hech bo'lmasa obuna bo'lib qo'ying.